Sabır qiling. Har tunning ortida bir tong bor, har ko'z yoshining ortida bir tabassum bor. Xudo tunni kunduzga aylantirgan edi, qayg'ularni ham quvonchga aylantirishga qodir. Ko'zlarimda yosh bilan yo'llarga boqdim, jimjit tunlarda dardimni yashirdim. Hech kim bilmas yuragimdagi og'riqni, faqat yaratgan eshitdin olamni. Yelkamdagi yuklar juda og'irlashdi, umidim ba'zan xazon kabi so'ndi. Lekin ichimdan bir ovoz shunday dedi: sabr qil, hali hammasi o'zgaradi. Sabr qiling ey qalbimsin man hali, eng qorong'u tunning ham tonga keladi. Xudo tunni kunduzga aylantirar ekan, qayg'ular mazmun quvonchga aylantiradi. Yig'lama ko'zlarim, sabr bilan kutding, har duongiz javobsiz qolmaydi bir kun. Rahmat eshigi ochilar albatta, faqat umidingizni yo'qotmang bugun. Hayot meni naqabor sinovdan o'tkazdi, ba'zan eng yaqinlar ham tashlab ketishdi. Yolg'izlik yonimda sukut bo'lib bulg'ayib, lekin Robbim meni hech qachon tark etmadi. Har sajdamda ko'z yoshlarim to'kildi, har duoda qalbim taskin izlandi. Bilaman kutganim son yutqazmaydi, sabr qilgan banda oxiri kuladi. Sabr qiling ey yurak, taslim bo'lmang. Bulut ortida quyosh yashirin bo'ladi, har alamning oxiri shirin bo'ladi. Xudo va'dasidan hech qaytmaydi. Yig'lama ko'zlarim, sabr bilan kutding, har duongiz javobsiz qolmaydi bir kun. Rahmat eshigi ochilar albatta, faqat umidingizni yo'qotmang bugun. Bugun yig'layotgan ko'zlar ko'radi hal, bugun yig'zagan ker shun to'klanadi. O'g'riqlar bir kun xotira bo'lib qoladi, rahmat desa eshikni taqillatadi. Shuning uchun boshingni egma hech qachon, dardingni umidsizlikka almashtirma. Seni yaratgan zot soda unutmagan, faqat sabr bilan davom et yo'lingda. Bir kun keladi, bugungi ko'z yoshlaring uchun ham shukrlanasan, chunki seni yiqitgan sinovlar aslida seni kuchli qilganini tushunasan. Har kunning tongi bor, har qishning bahori bor. Xo'r ko'z yoshirim maqtida Xudoning cheksiz rahmati bor. Sabr qiling, Xudo tunni kunduzga aylantirmoqchi qilganida, u sizning qayg'ularingizni ham quvonchga aylantirmoqchi. Sabr qiling, bugungi dardingiz ertangi hikmatingiz bo'ladi. Bugungi ko'z yoshlaringiz ertangi tabassumingiz bo'ladi. Sabr qiling, chunki umid hali ham tirik, rahmat hali ham yaqin, va Xudoning mehri hech qachon tugamaydi. Yaqin sinovlardan keyin keladi. Ko'zlarimda yosh bilan yo'llarga boqdim, jimjit tunlarda dardimni yashirdim. Hech kim bilmas yuragimdagi og'riqni, faqat yaratgan eshitdin
hali hammasi o'zgaradi. Sabr qiling ey, qalbimsin man hali. Eng qorong'u tunning ham tonga keladi. Xudo tunni kunduzga aylantirar ekan, qayg'ular mazmun quvonchga aylantiradi. Yig'lanma ko'zlarim, sabr bilan kuting. Har duongiz javobsiz qolmaydi bir kun. Rahmat eshigi ochilar albatta, faqat umidingizni yo'qotmang bugun. Hayot meni naqabur sinovdan o'tkazdi. Ba'zan eng yaqinlar ham tashlab ketishdi. Yolg'izlik yonimda sukut bo'lib bulg'ib, lekin Robbim meni hech qachon tark etmadi. Har sajdamda ko'z yoshlarim to'kildi. Har duoda qalbim taskin izlandi. Bilaman, tutgan inson yutqazmaydi. Sabr qilgan banda oxiri kuladi. Sabr qiling ey, yurak taslim bo'lmang. Bulut ortida quyosh yashirin bo'ladi. Har alamning oxiri shirin bo'ladi. Xudo va'dasidan hech qaytmaydi. Yig'lanma ko'zlarim, sabr bilan kuting. Har duongiz javobsiz qolmaydi bir kun. Rahmat eshigi ochilar albatta, faqat umidingizni yo'qotmang bugun. Bugun yig'layotgan ko'zlar ko'radi hal. Bugun yig'zagan ker shun to'klanadi. O'g'riqlar bir kun xotira bo'lib qoladi. Rahmat desa eshikni taqillatadi. Shuning uchun boshingni egma hech qachon. Dardingni umidsizlikka almashtirma. Seni yaratgan zot soda unutmagan. Faqat sabr bilan davom et yo'lingda. Bir kun keladi, bugungi ko'z yoshlaring uchun ham shukrlanasan. Chunki seni yiqitgan